İltimas ediyordum, biriyle bir kıynalıp gittim. Akrep olan bakta bir kıyımcılıydım. Haklı saları misler gibi diyor, bizim kılık bir işleken joylarımı kursat ama. Memlekette karate okulucu, sağlıkların okulucu da yalnız. Ne bu için bizde bugün migrantlar harcında işler, okken dalamakta sağlık kuramazdı. Uzbekistan bir tarafı var, çünkü yine sağlık. Bechora opa singillarimiz polyalarda og'izlarida lablari qotib, lablari yorilib, qiynalib, qancha azobni ko'rib, qancha akukalarimiz mana sovuqlarda g'ish terib, almatora to'qib yurdi. Senlarni farzandlaring ham shu ahvolga tushsin. Xudodan biz faqat musofirdagilar shuni so'raymiz. Yana savol, yana bir marta shu savol. Nimaga men soliq to'lashim kerak ekanu, nimaga chet elda ishlaydigan migrantlar soliq to'lamasligi kerak ekan? Men chet elda yuribman. Men ko'rganman bu yerda azobini. Yillar mobaynida to'g'ri hozir menda imkoniyat bo'lishi mumkin, yaxshi mashina, yaxshi uy joyda yashab yurgan bo'lishi mumkin. Lekin azobini ko'rganman men. Habib Brat kanali. Haqiqat uchun birga kurashamiz. Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar, aziz obunachilar. Sizlar bilan har doimda Habib Brat kanali admini. Do'stlar, ayrim chet elda ishlab yurgan aka-uka opa-singillarimizdan hozirgi kunda soliq olish uchun harakat qilayotgan insonlarga aytadigan gapim. Men chet elda yuribman. Men ko'rganman bu yerda azobini. Yillar mobaynida to'g'ri hozir menda imkoniyat bo'lishi mumkin, yaxshi mashina, yaxshi uy joyda yashab yurgan bo'lishi mumkin. Lekin azobini ko'rganman men. Hozirgi kunda azobini chekib yurgan aka-uka opa-singillarimizni bilaman. Shunchalik qiynalib, yomg'irlarda, polyalarda ishlab yurgan opa-singillarimizni bilaman men. Sen nimani bilasan senlar? Farzandlaridan uzoqda yurgan aka-ukalarimiz, masalan, qishda kunida sovuqda almatora to'qib, yog'ish terib yurgan, qor tozalab yurgan aka-ukalarimizdan qaysi betlaring bilan sizlar soliq so'rayapsizlar? Sizlarda bir kalla bormi? Yana bir ma'lum chiqib qopti. Yana savol, yana bir marta shu savol. Nimaga men soliq to'lashim kerak ekanu, nimaga chet elda ishlaydigan migrantlar soliq to'lamasligi kerak ekan? Ana shu soliqdan foydalanamanmi, foydalanmaymanmi hali? Men nima uchun soliq to'layman, nima uchun chet elda yurganlar to'lamaydi? Tinch qo'yinglar chet elda yurganlarni. Shunday ham ota-onasini, farzandlarini sog'inib, bu yerda azobini chekib yuribdi. Kechqurunni yegan nonni ta'mini bilmaydi. O'qimagansan-da, bilmagansan-da, vaqtida o'qiganingda bizga o'xshab deputat ham ma'lum bo'lsa, bo'larding degan deydigan bo'lsangiz, siz ma'lumcha deydigan bo'lsangiz, sizga o'xshagan ma'lumchalar aybdor. Faqat pulni, o'zlaringni, manfaatlaringni o'ylagansizlar-da, o'qitmagansizlar, o'qitmagansizlar. Men shuning uchun chet elda yurgan bo'lishim mumkin. Lekin hammasi o'qimishli, sizlarga o'xshagan ahmoqlardan yaxshi bilimli bo'lishi mumkin. Noilojligidan, imkoniyat darajasi cheklanganligidan, taraf-taraf og'aynlar og'aynlarini tortib ishlayotganligi sababli balkim yurgandir. Diplomi bor bilimli aka-ukalarimiz ham mana shu yerda yuribdi. Kartishka polyalarda yog'ish terib yuribdi. Ularni bilimi sizlarnikidan zo'r bo'lsa kerak. Lekin sizlar o'tirib olib turib, qayerdan qanday qilib davlatni rivojlantirishni bilmay turib, endi immigrantga yopishyapsizlarmi? Immigrant shundayga ham qilyapti. Uylar qurib beryapti mana blogerlar orqali, yo bo'lmasa kasallarni chet ellarga borib davolatib kelyapti. Senlar nima qilyapsan? Oyligingdan nima davlat uchun yo 100 so'm yo 200 so'm berdingmi? To'layotgan bo'lsang, soliq to'layotgan bo'lsang, mana shu chet elda ishlab yurib, biz ham kakpalojni solig'ini to'layapmiz oyligimizdan. Chunki deganda Rossiya bizni ish bilan ta'minlab qo'yibdi. Rossiyaga biz to'laymiz qani ishni to'layapmiz. Solig'ini oymoyiga, nalogini, solig'ini olyapti. Sizlar ham shu narsani qilib qo'yinglarda, keyin talab qilinglar. O'tirib olib turib kirillaysan, 2 yosh men olmayman, sizlar olasizlar, shu chet elda yurganlar olasizlar. Qayerda olasan, o'zi poraxo'r bo'lgandan keyin baring, olmaysan-da, yetadi sizlarga pora. Bechora oddiy xalqni jonni sug'urib olyapsan-ku, insof bormi sizlarda? Qachongacha mana shunday tupoy kallalaring ishlamaydi sizlarda? Qachon sizlarni kallalaring ishlab boshlaydida, mana shu oddiy xalqdan emas,
qanaqadir rivojlantirib, kallani ishlatib turib, mana shu davlatni rivojlantirasizlar. Na svetni, bechoralar, masalan, sezonni ishlab ketadiganlar bor, yillab ishlaydigan mana bu yerda immigrant akukalarimiz bor. Sezonni yozda keladi, ishlaydi, na tormoz qovunni ko'radi, na boshqa narsani ko'radi, na mevalarni ko'radi. Bu yerda sezoni bilan bu yerda pachara chiqib turib ishlaydi, birovda uyini quradi, birov tualetini quradi, birov kerak bo'lsa tualetini ham tozalaydi. Shunchalik azob bilan pulni topib uyiga boradi. Qishda borgandan keyin nima bor? Gaz ham yo'q, suvit ham yo'q, bilat, hech narsa yo'q. Xohlasalaring suvit berasizlar, xohlasalaring bilat suv berasizlar, xohlasalaring gaz berasizlar. Gaz balonlaringni yig'ishtiringlar undan ko'ra. Gazni o'tkazib qo'yinglar, atablarida mazza qiling, dam olsin odamlar ham. Atablar, gazlar bilat ketyapti boshqa joylarga menimcha-da. Noshukurlik bo'lmasin, endi boshqa joylardan yaxshi bo'lishi mumkin, lekin ana shuni bundan da yaxshi qilsa bo'ladi. Musofirni puli shundayga ham jo'natyapti, shu yoqda aylanyapti. GM na o'ynar undan ko'ra, GM yeb yotdi, mana aka pulni ishlab boradi, 10 ming dollarlik mashinani 15 ming dollarga sotib oladi. Mana shunday qilib shu yoqdan olinglar, musofirlardan, sizlardan mashina olayotgan musofirlardan 10% biz pul olamiz denglarda GM dan o'ynar. Zaybal qildi, shaldirab yotgan mashinni minamiz deb zaybalimiz chiqib ketdi. Iloji yo'q, jemda mashina olamizda. Tamoshini ochib qo'yinglar undan ko'ra, janjal qilinglar. Mana xalq qiynalib ketdi, chet elda yurgan akukalar. Men 1000 dollarga onasi emsin, birga narmanni mashinni beradi, shu Nexia'larni 1000 dollarga beradi. Bayvoyni beradi-da, bir 2015-2014 yil. Mazza qilib bor, minadi. O'zimizda shu mashinalar kamida 7-8 ming dollarga oladi. 8 barobar qimmatda. Shundayga ham xalq qiynalyapti. Bir shu chet ellarda yuribdi. Bechoralar shu kechqurun borib yeydigan nonni ta'mini ham bilmaydi. Qiynalib shu vagonlarda yashab yuribdi deb aytmaysizlar. Bechora opa singillarimiz polyalarda og'izlarida lablari qotib, lablari yorilib, qiynalib qancha azobni ko'rib yuribdi. Qancha akukalarimiz mana sovuqlarda g'ish terib, almatora to'qib yuribdi. Senlarni farzandlaring ham shu ahvolga tushsin. Xudodan biz faqat musofirdagilar shuni so'raymiz. Biz ko'rgan kunda, masalan, senlarni farzandlaring ham ko'rsin. Tushundingmi? Uyi zaybal qillaring borki, zaybal qillaring. Soliq, soliq, bile bunga soliq to'laysan, unga soliq to'laysan, o'zi bile chet elda ishlab yursak. Yana nima uchun soliq to'lashimiz kerak? Umrimiz o'tkidi. Bu o'tkinchi dunyoda birov 40 ga kiryapti, birov 50 ga kiryapti, birov 60 yoshga kiryapti, birov 80 ga kiryapti. Bir xillar 18 yoshda ham mana kelib turib Rossiyada tavo qildim o'lib ketayotgan akukalarimiz ham bor. Umr joy jannatda bo'lsin-da. Hammani umri uzoq bo'lsin. Hammani ota-onasi uyida kutib o'tiribdi. Senlar o'tirib turib, yopishib olding naqoy biladmi? Mana shu chet elda ishlab yurgan akukalarimizga tinch qo'yinglar borku, zaybal naqoy, bu yerdagi vaziyatni men bilaman. Kel minerga biroy yur naqoy bilat ishlab aylanib ko'r. Kirillaysan baringda puling bor, qorning to'ygan senlarda. Aybdor, aybdor kim? Mana shu yerda yurgan immigrantlar. Hadisa zo'r oylik olasan. Bechoralar 5 oy 6 oy yaxshi ishlab uyiga 500 dollar jo'natish mumkin. Qishda qiynalib azobini ko'radi. Nima yordam qilib qo'ydilaringda sizlar bu yerdan soliq so'raysizlar? Nima aybimiz shu O'zbekistonda tug'ilganimizmi? Yo O'zbekistonning fuqarosi bo'lganimizmi? Nima uchun soliq to'laymiz? Gaz, svet berib qo'ydilaringmi? Tinch qo'yinglar. Qo'lingdan kelmaydimi? Yig'ishtir naqoy ishingni. Tayla. Tamam bo'lib ketganda mana shu bilimli bolalar bor zo'r-zo'r. Ularga imkoniyat bermaysizlar sizlar. E'tibor uchun rahmat, videolarni kengroq tarqatinglar. Ana shunaqa soliq so'raydigan immigrantlardan insonlarga yetib borsin. Rahmat, jigarlar.